Siz bir umr belingiz bukilib ishlasangiz ham menga bunday sovg'a qila olmaysiz. Erkakning kuchi mana bu muskullarda emas, balki pulida, obro'sida. Sizni menga beradigan nimangiz bor? Rayhon, senga nima bo'lyapti? Men adashdim. Ahmoq ekanman. Siz Davron akaga o'xshab menga qasr qurib bera olasizmi? Xohlagan narsamni muhayyo qila olasizmi? Yo'q. 102 bo'lguncha guldek umrimni xazon qilmoqchi emasman. Ko'zim ko'r ekan. Endi keting.